Chortoq O'zbekistonning shifo maskanlaridan biri. Bunga o'tgan asr o'rtalarida neft koni izlovchilar tasodifan ochgan mineral tuzlarga boy shifobaxsh suv bulog'i sabab bo'lgan. Bugun Chortoqda ana shu suv bilan davolovchi bir necha sihatgohlar ishlab turibdi. Shuningdek, Chortoq suvining qadoqlash Chortoq Mineral Water korxonasi ham faoliyat ko'rsatyapti. Bu yerda 2000-2500 metr yer ostidan olinayotgan suvni soatiga 10 ming donadan qadoqlab iste'molchilarga yuborilyapti. O'tgan 2022 yilning o'zida 30 million donadan ziyod yashil rangli shisha idishlarda suv ishlab chiqarildi. Mineral suv tarkibidagi sulfat xlorid natriyli bo'lib, inson organizmidagi 1 kunlik yod miqdori qoplab beradi. Yevropa davlatlariga, Amerika davlatlariga eksport qilinyapti. Shu kunlarda Osiyo davlatlariga eksport qilish uchun muzokaralar olib borilmoqda. Chortoq mineral suvi O'zbekistonning o'zida ham xaridorgir. Shuning uchun korxona mutaxassislari ilmiy izlanishlar olib bordilar va yana bir quduq qazidilar. 25 yillik suv zaxirasi shu kunlarda foydalanishga topshirildi. Chortoqda yangi quvvatlar ishga tushirildi. Ishlab chiqarish hajmini kengaytirish uchun mana hozir ko'rib turganingizdek, ortimizda turgan xorijdan keltirilgan yangi qurilmalarni olib keldik. Bu qurilmalar Fransiya va Italiyadan olib kelindi. Bu uskunamizni quvvati soatiga 30 ming dona plastik idishda suv qadoqlaydi. Birinchi bosqichda biz bir smenali ish tashkil etmoqchimiz va keyingi bosqichda shu 2 va 3 smenagacha olib chiqish rejamiz bor. Xaridor ko'nikib qolgan Chortoq suvi endi 2 xil idishda, minerallashgani yashil shisha idishda va oddiy chanqoq bosqichi esa plastik idishda qadoqlanmoqda.